Qiyosi yo'q O'zbekistonimizda bayramlar ko'p. Xususan 9 iyun arxivlar kuni munosabati bilan g'oyibona bo'lsa-da tabriklayotganimdan baxtiyorman. Yurtdoshlarimni va mana shu yurt ravnaqi yo'lida xizmat qilayotgan olijanob vatanparvar fidoyi insonlarni judayam hurmat qilaman. Hurmatli yurtdoshlar, arxiv sohasini fidoyilari, xonimlar, janoblar, bayram muborak bo'lsin. Aziz boshingiz omon bo'lib, yaxshi kunlardan chiqmasin. San'at, teatr, kino, qo'shiq, raqs, she'riyat hamisha qalbingizda oshno bo'lsin. Farzandlar kamoli, mustahkam sog'lik, oilaviy baxt, ko'ngil xotirjamligini tilayman sizlar. Har kunimiz bayram, har kunimiz bayramlarga tatigulik bo'lsin. Hurmatimiz cheksiz. Salomat bo'ling.